Boburnomada ayollar tasviri haqiqatan ko'p emas. Ammo Bobur ularni jamiyatning to'laqonlik a'zosi, hayotning mazmuni sifatida aytib o'tadi. Va bir qiziq nuqtaga e'tibor berish kerak. Bu kitobxonlarda ham tinglovchilarimizda ham savol tug'dirsa kerak. Podshohlarning ayollari ko'p bo'lgan va Bobur deylik Sulton Husayn ayollar haqida to'xtalganida sevib oldi deb bir ikkita uchta ayolni ismi zikr qiladi. Ya'ni Temuriy sultonlar demak ser muhabbat bo'lgan va ayollarni deyarli hammasini sevib uylangan. Deylik Boburning birinchi turmush o'rtog'i bu Oyisha begim edi. Oyisha sulton begim edi. Oyisha sulton begim o'zining amakisini qizi. Sulton Ahmadning qizi bo'ladi. 5 yoshimda Samarqandga kelganimda meni beshikka tiqilib qo'yishgan edi deydi. Ya'niki unashtirib qo'yishdi deydi. Shunda adabiyotshunoslarimiz e'tibor beradigan bir jihati bor. Sulton Ahmad ham o'sha payt uylangan bo'ladi. Bobur amakisining uyiga kelganda navbatdagi ayolga uylangan bo'ladi va kelsam uni yuzi yopiq ekan, men yuzini ochdim deydi. Ya'ni turklarda, bizning xalqimizda kelinni yuzini ochish, ya'ni yuz ochar degan bir marosim bor. O'sha marosim haqida ham bitta jumla bilan bizga ma'lumot berib ketadi. Demak, Oyisha sulton begimga Bobur uylandi. Va qiziq ma'lumotlar. Xo'jandda edim o'sha paytda deydi. Sarson sargardonlikda yurgan edim deydi. Va Xo'jandda yurganimda Oyisha begim keldi, men unga uylandim. Birinchi marta uylanishim edi. Hayo nihoyatda kuchli edi deydi. Shuning uchun deydi, dastavval oldiga 15 kunda, 20 kunda bir kirardim deydi. Keyinchalik ko'ngilsizlik bo'lib, negadir bu ayoldan ko'nglim sovdida, qolaversa hayo ham bor edi deydi. 30 kunda, 40 kunda bir onamni majburlashib oldiga borardi deydi. O'rtada bir qiz ko'rdik, qizimiz turmadi va keyinchalik u ayolni ajrashdim deydi. Ya'ni bu ham bir qiziq narsa. Ya'ni Boburnomada podshohlardan taloq olgan, ajrashgan ayollar haqida ham agar tahlil qilsangiz, u qadar ko'p epizodlar, u qadar ko'p tasvirlar bo'lmasa ham kitobxonni o'ylantiradi. Sulton Nigor xonim haqida to'xtaldim, Boburning xolasi haqida. 3 marotaba turmushga chiqqan, uchalasida ham podshohlarning haramiga tushgan, demak, malika haqida to'xtalib o'tdim. Shu narsaga e'tibor berish kerakki, birorta ayol turmush o'rtog'isiz qoldirilmagan, ya'ni birorta ayol boshoqchi qoldirilmagan Boburnomada. Voqea hodisa sababli, urushlar bo'lsin yoki boshqa kasallik sababli bo'lsin, er o'lgandan keyin deyarli ayollarni aksariyati deylik, aksariyat turmushga chiqqan. To'g'ri, yoshi ulg'ayib qolgan katta malikalar turmushga chiqishmaydi, ammo yoshroq deylik, hali demak, hayotni davom ettirish mumkin bo'lgan, turmush qurib farzand ko'rish mumkin bo'lgan, demak, ayollar deyarli barchasi turmushga chiqqan va bu ayb hisoblanmagan. Demak, iddia saqlagandan keyin turmushga chiqqan va bu hech kim tomonidan ma'lumot qilinmagan, balki zaruriy ish hisoblangan. Bu ma'lumotlar nima uchun kerak bizga? O'sha davrda demak, ayollarni turmushga chiqish erki o'zida bo'lganligini demak, tushunishimiz uchun kerak bo'ladi. Va yana bir tushuncha bor bizda. Bitta haramda bir qancha ayollar jamlansa, u yerda fitna bo'ladi, ayollarning haq-huquqlari cheklanadi, ular baxtsiz bo'lib yashaydilar deydi va keyingi paytlarda bizga ko'rsatilayotgan ayrim deylik, badiiy tarixiy filmlarda yoki kitoblarda ham aynan ayollarni, o'rta asr ayollarni baxtsiz qiyofada tasvirlash bor. Afsuski, o'zbek adabiyotida ham shu narsa uchraydi. Lekin Boburnomani o'qib, bir ayollarni baxtsiz ekanini ko'rmaysiz. Ular uchun bu turmush tarzi o'ta tabiiy bo'lgan va har bir ayol deylik, o'zining turmush o'rtog'ini deylik, nechinchidir, demak, boshqa bir ayollarga uylanishini demak, tabiiy qabul qilgan yoki o'zi ham nechinchidir bo'lib tegishini o'ta tabiiy qabul qilgan. Bu ham o'sha davr mentaliteti yoki o'sha islomda berilgan chegaralar, islomda belgilangan chegaralar yoki ijozatlar haqida bizga tasavvur beradi. Va asosiysi bu yerda ayolning iffati, nomi, sharafi saqlanadi. Bizning e'tiborimizni tortadigan nuqtalardan biri Xonzoda begim va Boburning uchrashuvi. Bu ham qisqa bir ifoda bilan aytiladi, keyinchalik yana sal ochib berilgan. Men deydi, Samarqandda, Samarqandni zabt qilganimda butun kuch-quvvatim bilan Shayboniyxondan, Shayboqxondan deb aytadi, Samarqandni himoya qildim. Afsuski,
Men qiyin ahvolda qoldim. Moddiy imkoniyatlarim tugadi. Qurol-yarog', oziq-ovqat, odam qo'shin masalasida. Atrofdagi birorta xon, birorta bek menga yordamga kelmadi. Na Temuriy, na boshqasi. Deb ulardan gina qiladi. Va natijada men Samarqandni tashlab chiqishga majbur bo'ldim. Meni opam Xonzoda begim esa Shayboniyxonni qo'lida qoldi va Shayboniyxonga turmushga chiqdi deb aytadi. Shayboniyxondan Xurramshoh ismli bir o'g'il ko'rdi, juda yaxshi o'g'il edi deydi. Shoh Ismoil bilan bo'lgan jangda Shayboniyxon harami Shoh Ismoilni qo'liga tushdi. Shoh Ismoil meni hurmatimdan haramni menga opamni qaytardi deydi. Va o'shanda opam meni tanimadi deydi. Bir necha marta aytgandan keyin tanidi deb kichkina, demak, bizga ma'lumot 4-5 satrda shu ma'lumotni bizga berib ketadi. Va bu ehtiyor aslida kitobxonda bir ta'sirchanlikni, bir tuyg'uni yo'qotadi, emotsiyani yo'qotadi. Garchi Bobur juda oddiy sodda tillarda bayon qilsa ham, ko'z o'ngingizga shu Boburni samimiyligini kitobxon sifatida his qilganingiz uchun o'sha voqeani to'liq tasavvur qila olasiz. Shu yerda bilasiz, asosan Boburnomaga tayanib Pirimxo'l Qodirov yozuvchimiz Yulduzli tunlar romanini yozdi va u yerda go'yoki Xonzoda begim Boburni qutqarish uchun Shayboniyxonga turmushga chiqqan degan bir ma'lumot bor. Bu ham ozgina tadqiqqa muhtoj deb o'ylayman, tahlilga. Albatta, biz o'qiganda shu narsani biz Boburnomadan bilamiz. Hech bir ayolni majburlab erga berish mumkin emas. Shunaqa bir tushuncha bizda paydo bo'ladi. Ya'ni Boburnoma bizga shunaqa kayfiyat bera oladi. Shaxsan men shunday kayfiyat topganman. Ya'ni Boburnomada hech qanday ma'lumot yo'q. Shu Shayboniyxonga turmushga chiqdi deydi. Va meni fikrimcha endi ayollar ham g'oya odamlari bo'lgan Boburnomadagi ayollar. G'oya odamlarki ularni shaxsiy deylik hissiyotlaridan ko'ra g'oyalari ustun turgan. Deylik saltanatga xizmat qilish g'oyasi bor bo'lgan deb o'ylayman. Nasl-nasabni saqlab qolish g'oyasi, sulolaga xizmat qilish g'oyasi bo'lgan va Xonzoda begim ham ana shunday kuchli ayol bo'lgan deb o'ylayman. Bu Shayboniyxon ham katta shafqatli podshoh edi. Va Shayboniyxonday podshohga turmushga chiqsam, asl Xonzoda begim uchun sharaf edi. Shayboniyxonni Xonzoda begim uylanishi esa, demak, islomda bir qoida bor, kufu degan qoida bor, kafoat deydi, nikohdagi tenglik. Ya'ni Shayboniyxonday ulug' podshoh Xonzoda begimdek aslzoda ayolga uylanyapti, qizga uylanyapti. Demak, bu o'z-o'zidan ikki taraflama o'sha davr uchun teng munosabatli nikoh edi. Va meni fikrimcha Xonzoda begim ham Shayboniyxon bilan rozi holda hayot kechirgan. Tabiiyki, Bobur o'zining pochchasini yoqtirmasa, ya'ni Shayboniyxonning pochchasi edi va har bir so'zda Shayboniyxon deb uni haqoratlab yozgani bilan bu Shayboniyxonni deylik ulug'ligiga putur etib qolmaydi. Va shu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Bobur Shayboniyxon deb turib Shayboniyxonni atiydi va uni doim yoqtirmagan holda yozadi. Biz buni o'qib aldanmasligimiz kerak deb o'ylayman. Chunki o'zbek xalqida bir ajoyib maqol bor. Bir qozonda ikkita qo'chqorni bosh qaynamas. Shayboniyxon ham katta podshoh bo'lgan va o'zbek bo'lgan u. Bobur esa Temuriyzoda, Chingizizoda bir vaqtning o'zida. Unda ham katta ambitsiya bor. Ikkalovi bir muxolif, bir-biriga qarama-qarshi podshoh. Ikkalovi bitta hududda podshohlik qilish mumkin emas edi. Taqdir Boburni Hindiston tarafga jo'natgan ekan. Ammo Shayboniyxon bu yerni egallaganda o'zini mardligini ko'rsatgan, o'zini saxovatini ko'rsatgan va tabiiyki Xonzoda begimning muhabbatini qozongan bo'lishi men uchun ajablanarli emas. Endi Bobur bilan Shayboniyning o'rtasidagi ziddiyat, o'zaro raqobat esa tabiiy qabul qilingan. U pochcha sababli opasiga deylik bir behurmatlik qilmagan, balki juda katta muhabbat bilan, qondoshlik muhabbati bilan izozlagan. Ya'ni talqinlarda biroz o'zgarish qilish kerak deb o'ylayman. Keyingi o'rinlarda bir umumiy bir ma'noda to'xtalib o'tadi, ammo alohida nima qilmaydi? Opasini bir muayyan bir o'rinlarda opam bilan birga bordik, opam kutib oldi, Xonzoda begim deydi. Uni alohida bir jihatini sanab o'tmaydi. Lekin ana shu jumlani o'zidan ham siz Xonzoda begimning saltanatdagi alohida o'rnini, Boburni oldidagi qadrini bemalol his qilishimiz mumkin bo'ladi. Va yana bir holat bor. Bu Ibrohim Lodining onasi Malika Bayda hamda Bobur Mirzo o'rtasidagi munosabat. Bilasiz, bu ya'ni ana shu o'rtadagi voqealar, Baydaning, demak, Boburni zaharlash voqeasi Yulduzli tunlarda alohida zikr qilingan. Va unda Bobur tabiiy jazolamaydi Malika Baydani. Boburni o'zi ana shu tafsilotlarni batafsil yozgan, ya'ni qanday zaharlanish voqeasini. Yegandan keyin bo'lgan voqealarini, qay ahvolga tushganligini va inson o'limga yaqinlashgandagina hayotning qadrini bilar ekan deb turib
tan olgan bu narsani Pirpul Qodirov ham zikr qilib o'tadi. Va bu yerda Bobur nima uchun Baydani jazolamadi? U onani tushundi. Ya'niki Ibrohim Lodiyning onasini tushundi u. U Bobur qanchalik mard bo'lmasin, qanchalik ular yaxshilik xohlamasin, u bir deylik o'g'ilning qotili edi, ya'ni Malika Bayda o'g'lining qotili edi. Va u hech qachon qasos ilinjidan to'xtamadi. Tabiiyki Boburdek ulug' podshoh uchun bir ayolni bunday jazolash to'g'ri kelmas edi. Shayboniyxon Hadicha begimni, ya'ni Hadicha begimni Mansur Baxshi degan bir o'zini amaldoriga bergan. Va Mansur Baxshi Hadicha begimga juda bir qo'pol munosabatlarda bo'lib, uni o'ldirgan. Bu narsani Bobur yozgan. Va bu narsani qat'iy qoralagan. Ya'ni ayollarga nisbatan qilinadigan zo'ravonliklarga, ayollarga nisbatan qilinadigan tahqirlarga Bobur murosasiz turgan. Va har qanday holda ham ayolni iffatini, nazokatini, onaligini qadrlash kerakligini bu bilan bizga ko'rsatib bergan. Yana umuman bu demak, aynan ayollar nomlarini keltirish mumkin podshohlarning haramlarini sanaganda, ammo biz Boburnomani varaqlar ekanmiz, ayollarga xos munosabati bar umumiylik ko'raveramiz. Umumiylik ko'raveramiz. Ya'ni ular podshohning haramida malika, farzandlarining tarbiyachisi, deylik o'sha erkaklarga deylik dunyoning go'zalligini, dunyoning ma'nosini anglatib beruvchi bir xilqat va ularning jamiyatda o'ziga xos o'rinlari bor, siyosatda ham o'rinlari bor. O'z o'rnini, o'zini haddini bilgan holatda deylik podshohlarga o'zining turmush o'rtog'iga yoki farzandlariga maslahat berib turishlari mumkin. Va yana bir narsani aytish kerak. Bobur Hirotga borganida Alisher Navoiy hazratlarining uylarida yashaydilar. Ya'ni zamonaviy tilda aytganda Amir Alisher rezidensiyasini Boburga berishadi yashab turishi uchun. Podshoh Sulton Badiyuzamon huzuriga kirib, qabullarda bo'ladi. O'sha yerda tabiiyki Sulton Badiyuzamon xonadonidagi ayollar ham Boburning demak, bir ammasi, bir xolasi shunday, ya'ni mahram edi. Ular bilan ko'rishadi. Va o'shanda ko'rinish jarayonida Bobur aytadiki, turkona urf bilan, qadimiy turkona urf bilan, Mo'g'ul xonlar saroyida urf bo'lgan ehtirom bilan o'zini shu malikalarga yukunganligini aytadi. 9 karra yukundim deydi. Ya'ni o'zi podshoh bo'la turib, ya'ni ulug' malikalarga yukunib muomala qildi. Endi yukunishni biz bugungi kundagi holat qanday bo'lishini biz bilmaymiz. Chunki mana bu harakat yukunish degan narsani topish mumkin, ammo aynan Boburni yukunish qanaqa bo'lganini men misol tasavvur qila olmayman, chunki buni qandaydir namunasi bo'lishi kerak bu harakatning. Ammo biz bilamiz, yukunish demak o'sha ehtirom ramzi bo'lgan, ta'zim demak ma'nosida bo'lgan, ulug'lash ramzi bo'lgan va demak uni malikani o'rni juda yuksak edi. Umumiy qilib xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Zahirdi Muhammad Bobur ayollarni demak umuman tasvirida bizga Temuriylar saltanatidagi ayollar o'rni haqida, musulmonlarning ayollarga bo'lgan bag'rikeng munosabati haqida, bizni erkaklarimiz, bizni ota-bobolarimiz ayollarga nisbatan benihoya nazokat bilan muomala qilganliklari haqida bizga ma'lumot beradi. Va xulosa shunday bir xulosa bilan shakllanadiki, Boburni shaxsiyati, uni amalga oshirgan ishlariga qarab, tarixda qoldirgan iziga qarab biz shunday bir xulosa qilamizki, demak buyuk shaxslar, haqiqiy ma'nodagi mard insonlar ayollarni hurmatini munosib darajada o'rniga qo'ya oladigan shaxslardir. Va Boburnoma bugun yoshlarimizga ham, xalqimizga ham mana shu jihatdan demak o'rnak bo'la oladi. Ayollarga bo'lgan munosabat belgilashda ham qaysidir ma'noda bizga yo'l ko'rsata oladi.